Assalomu alaykum. Hafta davomida hududimizda yuz bergan voqea va hodisalar tafsilotlari bilan e'tiboringiz markazda haftanoma dasturi, dastur tafsilotlari bilan studiyada Dinora Rahimova. To'rtko'l tumani ichki ishlar bo'limi hamda To'rtko'l tumani sport maktabi hamkorligida yoshlar o'rtasida milliy sport o'yinlari musobaqasi o'tkazildi. Dasturimizda ayni shu lavha orqali davom ettiramiz. Sog'tanda sog'lom aql deya bejiz aytishmagan dono xalqimiz. Haqiqatan ham sport bilan shug'ullanuvchi barcha insonlar tetik va sog'lom hayot kechirishadilar. Bugungi kunda yoshlarning sport bilan shug'ullanishlari uchun bir qator amaliy ishlar o'tkazilmoqda. Kuni kecha yoshlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish hamda sport bilan shug'ullanuvchi yoshlarni rag'batlantirish maqsadida tuman ichki ishlar bo'limi hamda sport maktabi hamkorligida tumandagi 3-sektorga qarashli mahalla va ovul fuqarolar yig'inlarida 16 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar o'rtasida sportning kurash, arqon tortish, tosh ko'tarish, arm wrestling, zarba kuchini aniqlash, stol tennisi turlari bo'yicha sport o'yinlari musobaqasi o'tkazildi. Bahslarını To'rtko'l tumani ichki ishlar bo'limi boshlig'i ochib berdi. Yoshlarimizni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, ularni mana shu kelgusida hayotida ijobiy o'zgarishlar qilish uchun, yaxshi natijalarga erishish uchun huquqni muhofaza qiluvchi organ rahbarlarini mana shu yoshlarni biriktirib berdi. Musobaqada sportning kurash turi bo'yicha 110 nafar, arqon tortish bo'yicha 125 nafar, arm wrestling yo'nalishida 37 nafar hamda zarba kuchini aniqlash bo'yicha 34 nafar va stol tennisi bo'yicha 45 nafar yoshlar qatnashdilar. Bu musobaqada Toshkent iqtisodiy universiteti To'rtko'l fakulteti nomidan qatnashib, arm wrestling sport turi bo'yicha 1-chi o'rinni oldim. Albatta, bu sport turini targ'ib qilish va sportni keng ko'lamli rivojlantirish uchun prezidentimizga kattakon rahmat aytib qolamiz biz yoshlar. Albatta, u kishining ishonchlarini oqlashga va'da beramiz. Musobaqa so'ngida g'oliblikni qo'lga kiritganlar To'rtko'l tumani ichki ishlar bo'limi tomonidan qimmatbaho sovg'alar va medallar bilan taqdirlandilar. Bugungi kunda davlatimiz tomonidan mahallalarga alohida e'tibor qaratilib, mavjud muammolari tuman hokimligi tomonidan hal qilinib kelmoqda. Galdagi lavhamiz To'rtko'l tumanida mahalla raislari ishtirokida o'tkazilgan uchrashuvdan tayyorlangan. Tuman hokimligida bo'lib o'tgan uchrashuvda O'zbekiston mahallalar uyushmasi Qoraqalpog'iston Respublikasi boshqarma boshlig'i ishtirok qildi. U bugun mahallaning rivojlanishi maqsadida davlatimiz tomonidan amalga oshirilayotgan ishlar to'g'risida gapirib, tumandagi mahallalarning moddiy texnik bazasini mustahkamlash maqsadida O'zbekiston mahallalar uyushmasi tomonidan ajratilgan kompyuter va agrotexnikalarni mahalla raislariga topshirdi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining ayrim qarorlar ijrosini ta'minlash maqsadida reproduktiv salomatlikni saqlash, onalik va bolalikni muhofaza qilish bo'yicha amalga oshirilgan ishlar holati Beruniy tumanida o'rganildi. Beruniy tumanidagi perinatal markaz sharoiti ishchi guruh nazoratida. Ishchi guruh o'rganishlar jarayonida Odiljon Iminov, Oliy Majlis Senatining fan, ta'lim va sog'liqni saqlash masalalari qo'mitasi raisi hamda tegishli mas'ullar Beruniy tuman tibbiyot birlashmasiga qarashli yangidan ishga tushirilgan tumanlar aro perinatal markaz faoliyati bilan tanishdi. Qoraqalpog'iston Respublikasining Beruniy tumanida yangi tashkil qilingan perinatal markazda turibmiz. Juda ham haqiqiy zamonaviy talablar asosida tashkil qilingan shu davlatimiz rahbarini onalik va bolalikni himoya qilish, reproduktiv salomatlikni yanada takomillashtirish masalalari bo'yicha olib borilayotgan qaror va farmonlarini ijrosi sifatidagi bir namuna deb atashimiz mumkin. Bu yerdagi operatsion bo'limlari ham, reanimatsiya bo'limlari ham, mana shu tug'dirish xonalari ham, tug'ruqxona, poliklinika, ko'p tarmoqli poliklinika, markaziy shifoxona bular hammasi bitta joyda kompleks bo'lib joylashganligi juda ham maqsadga muvofiq. Nega? Negaki mana o'rganishlarimiz davomida davlatimiz rahbarini o'sha selektor yig'ilishlarida ta'kidlangan onalik va bolalikni himoya qilish, onalar bolalar o'limini oldini olish, bu nogironlik yoki irsiy kasalliklar bilan tug'ilish holatlarini oldini olish yoki erta tug'ruq masalalari, kech tug'ruq masalalarini, qarindoshlik o'rtasidagi homiladorliklarni oldini olish masalalariga qaratilgan, demak, o'sha video selektorda tayinlangan masalalar bo'yicha o'rganishlarimiz shuni ko'rsatyaptiki, aksariyat holatlarda mana shu
kutilmagan holatlarda, tug'ruq holatidagi kutilmagan holatlarda onalar o'limi sodir bo'layotganligini guvohi bo'lib turibmiz. Va shuning uchun bu yerdagi mutaxassislarni bir joyda bo'lishligi, ya'ni reanimatologlarda ham, operatsionistlarda ham, akusher-ginekologlarda ham hamkorlikda birgalikda ishlashga imkoniyat yaratilganligi Qoraqalpog'iston Respublikasining Beruniy tumanida reanimatologda o'z paytida yetib kelmasligi yoki operatsionistda aytaylik yo'q bo'lib qolganligi juda ko'p holatlarda ko'ngilsiz holatlarga sabab bo'lgan onalar tug'rug'i holatida. Bu yerda shu narsalarni oldini olishga mana juda ham katta imkoniyat yaratilgan. Qurilish ishlari doirasida 7 milliard so'm mablag' asosida tumanlar aro perinatal markazi imoratida rekonstruksiya ishlari amalga oshirildi. Natijada 100 ga yaqin tug'ish yoshidagi ayollarga, shuning ichida onalar va bolalar uchun barcha qulay sharoitlar yaratildi. Shu asosda Ellikqal'a, To'rtko'l va Beruniy tumanlari xalqi ezguligi uchun xizmat qiluvchi perinatal markaz barcha zarur tibbiy jihozlar bilan ta'minlangan. Ishchi guruh a'zolari endilikda ona va bola salomatligi uchun yaratilgan bunday sharoitda sog'lom avlod dunyoga kelishiga ishonch bildirdi. Nukus va Urganch garnizonlaridagi harbiy qismlarda muddatli harbiy xizmatni o'tab, qurolli kuchlar rezerviga bo'shatilgan askarlar tantana bilan kuzatildi. Armiya saflarida toblangan yoshlarni uyga kuzatish tadbiri Shimoli-g'arbiy harbiy okrug qo'shinlari qo'mondoni general-mayor Farhodjon Shermatov bilan samimiy suhbatdan boshlandi. Nukus garnizoni ma'naviyat va ma'rifat markazining tantanalar zalida bayramona libosda yig'ilgan muddatli harbiy xizmatchilar bilan kechgan suhbatda qo'mondon yigitlarning xizmati uchun minnatdorchilik bildirib, bu bir yil ular hayotida besamar ketmaganini, shu yerga kelib ancha ulg'ayib, dunyoqarashi kengayganini e'tirof etdi. Asosiysi, har bir askar bo'lgan inson olijanob fazilatlarga ega bo'lishini, ularni yoshlar o'rtasida keng targ'ib etishda hissa qo'shishlariga tilak bildirdi. Shundan keyin harbiy qismlardan namunali xulqi, muddatli harbiy xizmat davomida alohida e'tiroflarga sazovor bo'lgan hamda test sinovlaridan muvaffaqiyatli o'tgan yigitlarga oliy ta'lim muassasalariga o'qishda kirishda imtiyoz beruvchi tavsiyanomalar tantanali tarzda topshirildi. Marosimlarda so'zga chiqqanlar har bir yigit kishining burchi bo'lmoq vatanni qo'riqlash kabi mas'uliyat hammaga ham nasib etavermasligini, safda turgan o'g'lonlar eng sara yigitlar ekanini ta'kidlab o'tishdi. Ularga kelgusi hayotda ulkan safarlar tilashdi. Yigitlik burchini munosib bajarib, uylarga yorug' yuz bilan qaytayotgan askarlar kelajakda ham vatan, el yurt uchun jon kuyar, fidoiy inson bo'lib qolishlarga ishonch bildirishdi. Muddatli harbiy xizmatchilar harbiycha an'anaga muvofiq safda tantanali marsh yurish bilan ramziy ma'noda harbiycha hayot bilan xayrlashdi. Ertamiz egalari ruhan va jismonan mana netuk inson bo'lib kamolga yetishlarda maktabgacha ta'lim tashkilotlarining o'rni beqiyosdir. Tashkilotlarda bolalarga berilayotgan oziq-ovqat mahsulotlarining sifati esa bugungi kunda har qachongidan-da davlat nazorati ostidadir. Beruniy tumani maktabgacha va maktab ta'limi bo'limiga qarashli davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlarida O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2019-yil 25-iyuldagi davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlarida sog'lom ovqatlantirish tizimini yanada takomillashtirish to'g'risidagi qarorining ijrosini ta'minlash to'g'risida seminar bo'lib o'tdi. Seminarda tuman maktabgacha va maktab ta'limi bo'limiga qarashli davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari direktorlari, hamshiralari, xo'jalik ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari qatnashdilar. Tuman maktabgacha va maktab ta'limi bo'limi, sog'lom ovqatlantirish bo'limi metodisti Tamara Yusupova davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlarida tarbiyalanuvchilarni sog'lom ovqatlantirishni tashkil etish ishlarini yanada takomillashtirish, belgilangan sanitariya qoidalari, normalari va gigiyena normativlariga muvofiq holda ovqatlantirishni tashkil etish orqali bolalarning sog'lom va barkamol o'sishini ta'minlash, sog'lom ovqatlantirishning zamonaviy usullarini joriy etgan holda ta'lim tarbiya sifati va samaradorligini oshirish uchun keng imkoniyatlar yaratish maqsadida olib borilayotgan ishlarga to'xtalib, sog'lom va xavfsiz ovqatlantirish borasida kerakli tavsiyalar berdi. To'rtko'l tumanida 2024-yil hosili uchun chigit ekish mavsumi ishlari boshlab yuborildi. Joriy yil hisobida tumanda mavjud 205 ta fermer xo'jaliklarida 8300 gektar yer maydonlariga chigit ekish ishlari rejalashtirilgan bo'lib, shular orasida mahalliy navlar, ya'ni 7470 gektar yerga, xorijiy navlar esa 830 gektar yer maydoniga ekilishi rejalashtirilgan. Kompaniyamiz asosan suv tejovchi texnologiyalarni joriy qilish bilan shug'ullanib keladi. Hozirgi kunda
Qoraqalpog'iston Respublikasida tomchilatib sug'orish texnologiyasini o'rnatish uchun ishlarimiz ketib turibdi. Suv tejash texnologiyalari asbob-uskunalarini 100% olib kelib fermerlarimizga shartnoma qilgan fermerlarga berildi. Bizning Omad Start MTZ tomonidan To'rtko'l tumanida 2023 yilda 300 gektar yerga tomchilatib sug'orish texnologiyasini o'rnatib, 500 gektar joyga yomg'irlatib sug'orish texnologiyasini o'rnatganmiz. Bu yilgi 24-yilgi rejalarimiz 1100 gektar joyga tomchilatib sug'orish texnologiyasini To'rtko'l tumanida o'rnatish, yomg'irlatib sug'orish texnologiyasida 500 gektar maydonni ishga tushirib berishni rejalashtirganmiz. Chigit ekish uchun jami 2046 ta texnika biriktirilgan bo'lib, shularning 62 tasi haydov traktorlari, 274 tasi chopiq traktorlari, 82 tasini esa transport traktorlari tashkil etadi. Joylarda bu kabi o'tkazilayotgan amaliy ishlar davlatimiz iqtisodiyotining yanada rivojlanishi hamda aholining sifatli mahsulotlar bilan ta'minlanishiga zamin yaratadi. Beruniy tumani prokuraturasi tomonidan davlatimiz rahbarining 2021 yil 8-iyundagi yer munosabatlarida tenglik va shaffoflikni ta'minlash, yerga bo'lgan huquqlarni ishonchli himoya qilish va ularni bozor aktiviga aylantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni ijrosi yuzasidan bir qancha ishlar olib borildi. Fuqarolik ishlar bo'yicha Beruniy tumanlar sudining 11-3 sonli ijro hujjati. Ijro hujjatini asosan javobgar Jakkayev Qarribay tomonidan Beruniy tumani Maxtumquli OFI hududida qishloq xo'jaligi xaritasining 827 konturidagi 1500 kvadrat metr yer maydoniga qurilgan yer maydoniga turar joy qurish maqsadida tuproqdan qurilgan damba majburiy buzib tashlansin va yer maydoni javobgar tomonidan yaroqli holatga keltirilsin degan. So'nggi yillarda respublikada yer uchastkalaridan oqilona va maqsadli foydalanilishini ta'minlash, ularni muhofaza qilish, yangi yerlarni o'zlashtirish hamda qayta muomalaga kiritish borasida tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Biroq hududlarda yer qonunchiligiga rioya qilmaslik, yer uchastkalaridan maqsadsiz va samarasiz foydalanish, jumladan noqonuniy qurilmalar qurish, shuningdek yerlarni o'zboshimchalik bilan egallash holatlari uchrayotganligi achinarli holatdir. Tumanda olib borilgan tekshirishlar natijasida 15 ta jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Jumladan, Beruniy tumani Maxtumquli ovul fuqarolar yig'inida istiqomat qiluvchi 6 nafar fuqarolarda soxta hujjatlar bilan bog'liq muammolar aniqlanib, ushbu holat yuzasidan tuman prokuraturasida tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilib, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi va prokuratura tomonidan ayrim shaxslarga nisbatan jinoyat ishi jinoyat ishlari bo'yicha sudga yuborilgan. Beruniy tuman prokuraturasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi prezidentining yer munosabatlarini tenglik va shaffoflikni ta'minlash, yerga bo'lgan huquqlarini ishonchli himoya qilish va ularni bozor aktiviga aylantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 62-43 sonli farmoni ijrosi yuzasidan bir qancha ishlar olib borildi. Jumladan 2023 yil davomida mazkur farmon ijrosi yuzasidan o'tkazilgan tekshirishlar natijasida 15 ta jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergovga tegishli bo'yicha yuborildi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2022 yil 14 apreldagi Davlat yer va kadastr nazoratini amalga oshirish tartibi hamda Davlat geodeziya nazoratini amalga oshirish tartibi to'g'risidagi nizomlarni tasdiqlash haqidagi 183 sonli qarori ijrosini ta'minlash maqsadida 2023 yil davomida Kadastr agentligi, Qoraqalpog'iston Respublikasi boshqarmasi, Beruniy tumani bo'limi tomonidan o'tkazilgan yer va kadastr nazorati tadbirlarida 202 nafar shaxs 336.2 gektar yer maydonini o'zboshimchalik bilan egallab olib, qurilish ishlarini amalga oshirganlik holatlari aniqlangan. Shundan 56 nafar 4.70 gektar yer maydonlarini o'zboshimchalik bilan egallab olgan shaxslarning o'z hisobidan bartaraf qilingan. 148 nafar shaxs 331.55 gektar yer maydonini oldingi yaroqli holatga keltirish bo'yicha fuqarolik ishlari bo'yicha Beruniy tumanlar aro sudiga davo ariza kiritilgan. 97 ta davo arizasi sud tomonidan qanoatlantirilib, shuningdek 327.5 gektar yer sud qaroriga asosan davlat zaxirasiga qaytarilgan. Hozirda 49 ta davo arizasi yuzasidan sudda ish ko'rilmoqda. Ma'lumot o'rnida ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 60-moddasi 2-qismi
yer uchastkalarini o'z boshimchalik bilan egallab olish, shu jumladan ushbu yer uchastkalariga nisbatan qonuniy huquqlari mavjud bo'lmagan holda ulardan foydalanish, qarorlarga bazaviy hisoblash miqdorining 25 barobari, mansabdor shaxslarga esa 50 barobari miqdorda jarima solishga sabab bo'ladi. O'ylaymizki, jinoyat sodir qilgan fuqarolar o'z qilmishlaridan yetarlicha xulosa chiqarishadi. Bu kabi amalga oshirilayotgan ishlar yer munosabatlarida tenglik va shaffoflikni ta'minlash, yerga bo'lgan huquqlarni ishonchli himoya qilish, yerlarni muhofaza qilish, yer egalarining mulk huquqlarini kafolatlash uchun muhim asos bo'lib xizmat qiladi. Xorazm viloyatida o'tgan 2023 yil davomida jami 9607 nafar bolalar virusli gepatit A kasalligiga qarshi vaksina bilan emlangan. Ushbu ko'rsatkich 2024 yilning o'tgan 2 oyi davomida 1626 nafarni tashkil etgan bo'lib, hozirgi paytda emlash ishlari davom etmoqda. Mavzuni Urganch shahrida o'tkazilgan yig'ilishdan tayyorlangan lavha orqali davom ettiramiz. Yig'ilishda viloyatdagi barcha tuman va shahar maktabgacha va maktab ta'limi bo'limi hamshiralariga virusli gepatit, ya'ni sariq kasalligi yuqumli kasalliklar orasida alohida o'rinda turuvchi kasallik hisoblanishi, bu kasallikning faolligi yildan yilga oshib borayotganligi haqida aytib o'tildi. Ma'lumot o'rnida virusli gepatit A ko'pincha jigarni shikastlovchi virus orqali yuzaga keladi. Gepatit A virusi faqat jigar gepatotsitlarida ko'payadi va ularga zarar keltiradi. Bu esa jigar yetishmovchiligining rivojlanishiga olib keladi. Virusli gepatit kasalligi o'z vaqtida davolanilmasa yoki kasallikka qarshi emlanmasa va vrach maslahatlariga rioya qilinmasa, kasallikdan keyin og'ir asoratlar qolishi mumkin. Bu esa qaytalanib turadigan surunkali gepatit, jigar sirrozi, jigar saratoni va shunga o'xshash boshqa kasalliklarga sabab bo'lishi mumkin. Yig'ilish davomida mutasaddi tashkilot xodimlari tomonidan qatnashchilarga bukletlar tarqatildi. Hozirgi paytda viloyat hududida virusli gepatit A ko'plab qayd qilinmoqda. Achinarlisi shundaki, ushbu kasallik umumta'lim maktablari o'quvchilari va maktabgacha ta'lim tashkilotlarida, xususiy bog'chalar tarbiyalanuvchilari orasida ko'plab uchramoqda. Virusli gepatit A kasalligi kichik bolalarda yengil, kattalar va homilador ayollarda esa og'ir kechadi. Bolalarga virusli gepatit A kasalligi asosan kir qo'llardan, idish-tovoqlardan va o'yinchoqlardan yuqadi. Tumanda tashkil etilgan uchrashuv virusli gepatit A va shu bilan bir qatorda yuqumli kasalliklarning oldini olishda muhim ahamiyat kasb etadi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Mudofaa ishlari boshqarmasining yig'in punktida vatan oldidagi muqaddas burchini bajarishga otlangan yigitlarni muddatli harbiy xizmatga tantanali kuzatishga bag'ishlangan marosim bo'lib o'tdi. Dala safari davomida Mudofaa vaziriga bugungi zamon harbiylari uchun zarur bo'lgan ustuvor sifatlarni o'zida jamlagan mazkur majmuaning imkoniyatlari ko'rsatib berildi. Bu yerda 200 ga yaqin harbiy xizmatchi bilan bir vaqtning o'zida nafaqat yer usti, balki yer ostida ham amaliy mashg'ulotlar o'tkazish uchun sharoitlar yaratilgan. Har bir mashg'ulot ekstremal jangovar vaziyatlarda axloqiy va psixologik immunitetni va stressga chidamlilikni oshiradi. Yangicha yondashuvlar asosida olib borilayotgan mashqlar harbiy xizmatchilarning jismoniy va taktik tayyorgarligini yuksaltirishda, eng muhimi jamoaviy ruhni yangi bosqichga ko'tarishda qo'l kelmoqda. Nostandart vaziyatlarda qabul qilingan oqilona qarorlar jamoaviy birdamlikda jangovar vazifalarni muvaffaqiyatli bajarishda muhim o'rin tutyapti. Jangovar harakatlarda yarador va jarohatlanganlarning hayotini saqlab qolish, o'z-o'ziga yoki safdoshiga birinchi tibbiy yordam ko'rsatish bo'yicha ham paramediklarning malakalari oshirilmoqda. Buning uchun shaharchada yaratilgan tibbiy yordam berish, psixologik maslahat berish va kuzatish, psixologik reabilitatsiya xonalarida muntazam mashg'ulotlar olib boriladi. Mashg'ulotlarda shaxsiy tarkibning minimal psixogen talofatlari orqali vaziyatlarni muvaffaqiyatli olib borish, ruhiy va jismoniy yo'qotishlarni tezda tiklashga, g'alabaga bo'lgan ishonchini yanada oshirishga alohida e'tibor qaratildi. Bu yerda maxsus bo'linmalar aviazarbalardan talofat ko'rgan shartli dushman kuchlarga bir vaqtning o'zida ham yer usti, ham yer osti orqali hujum qildi. Shu bilan birga vazifani iloji boricha murakkablashtirish uchun jangchilarga ma'naviy va psixologik ta'sir ko'rsatib turildi. Oradan hech qancha vaqt o'tmay, shaxsiy tarkib berilgan topshiriqni muvaffaqiyatli ado etib, yuklatilgan vazifani sifatli, o'z vaqtida bajarishga erishdi. Bunday yondashuv yurt himoyachilarining axloqiy, ruhiy tayyorgarligini yanada oshirishga, har qanday vaziyatda berilgan jangovar vazifalarni muvaffaqiyatli bajarishga, bo'linmalarning jangovar shayligini yanada yuksaltirishga xizmat qiladi.
Beruniy tumanida tibbiyot birlashmasiga qarashli oilaviy poliklinikada tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati. O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi Beruniy tumani kengashi tomonidan tibbiyot birlashmasining patronaj hamshiralari ishtirokida uchrashuv o'tkazildi. Hozir shu haqda. Uchrashuvda O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi Beruniy tumani kengashi apparat rahbari, xalq deputatlari Beruniy tumani kengashi deputati bugungi kunda davlatimiz rahbari tomonidan xotin-qizlarga ko'rsatilayotgan g'amxo'rliklar, ularning jamiyat ijtimoiy siyosiy hayotdagi faolligini oshirish, huquq va manfaatlarini himoya qilishga qaratilgan alohida e'tibor, onalik va bolalikni muhofaza qilish, sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish va xotin-qizlar sportini rivojlantirish borasida amalga oshirilayotgan ishlar to'g'risida so'z yuritdilar. Uchrashuvda so'zga chiqqan tuman tibbiyot birlashmasi oilaviy poliklinikasining katta hamshirasi tibbiyot xodimlarining inson salomatligini asrash, kasalliklarning oldini olish va xalqimiz salomatligini muhofazalashdagi muhim o'rni, jamiyatdagi ko'plab tibbiy ijtimoiy muammolarning oldini olish, kasalliklarni keskin kamaytirish, jamiyatda sog'lom turmush tarzini qaror toptirishda sezilarli natijalarga erishilayotganligi, shu bois patronaj xizmatini yangi bosqichga ko'tarish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar to'g'risida gapirib o'tdi. Uchrashuv so'ngida patronaj hamshiralar partiya safiga qabul qilinib, a'zolik guvohnomalari topshirildi. Muborak Ramazon oyi munosabati bilan hamma joyda bo'lgani kabi To'rtko'l tumanida ham iftorlik dasturxonlari yozilmoqda. Kuni kecha tumanda ijtimoiy himoyaga muhtoj, kam ta'minlangan kishilar uchun iftorlik dasturxoni yozilib, suhbat qurildi. Suhbatning bosh mavzusi esa Ramazon oyining fazilatlari, mehr-muruvvat, saxovat, ilm-ma'rifatning ahamiyati, bugungi kunda inson qadrini ulug'lash borasidagi islohotlar samaralari haqida bo'ldi. Bunday xayrli tadbirlarning tashkil etilishi Ramazon oyining mazmun-mohiyatida mujassam bo'lgan odamiylik, inson sha'nini ulug'lash, yaxshilik va mehr-saxovat, tinchlik va osoyishta hayotni qadrlash, mehr-oqibat, o'zaro hurmat muhitini mustahkamlash kabi ezgu fazilatlarni o'zida namoyon etadi. Butun mamlakat bo'ylab muborak Ramazon oyida iftorlik dasturxoni yozilib, uning atrofida yaxshilikka, savob ishlarga yo'g'rilgan ma'ruzalar tinglanishi, farovon kunlarimizga shukronalik keltirish kabi tadbirlar o'tkazilmoqda. Dunyoda dinlar va diniy marosimlar ko'p. Yurtimiz aholisining katta qismini musulmonlar tashkil qiladi. Ramazon oyi esa har bir musulmon orziqib kutadigan, ezgu amallar doimgidan ko'proq qilinadigan fazilatli oydir. Oylarning sultoni, mohi Ramazon munosabati bilan Beruniy tumani Maxtumquli ovul fuqarolar yig'inida yashovchi Nuroniy onaxon, Maqsuda opa Ahmedova ro'zador nuroniylar va mahalla ahliga iftorlik dasturxonini yozib, ularning duolarini oldi. Tadbirda tuman bosh imom xatibi Ramazon oyi bilan barcha ishtirokchilarni tabriklab, ushbu oyning fazilatlari, ne'matlarga shukronalik, yurtimizda amalga oshirilayotgan ezgu ishlarning mohiyati to'g'risida ma'ruza qildi. Ulamolarimiz aytadi, og'iz ochgandagi quvonchlikni bizlar shuyoqda cho'rlab turib, choy ichishlikda, non ichishlikda bir tan badanimiz rohat olishlikni o'ylaymiz. Lekin ulamolarimiz aytadiki, shu iftorlik vaqtida qilgan duo qabul bo'ladi deganda Perişteler karab duradıken, periştelerge Hudayi Teala mahtanadıken, benim bendemi karım benim bendemi. Eldinde şu gibi naz nimet var, lakin nefsi uşak durdu deyip periştelerge Hudayi Teala mahtanadıken. Bunday xayrli tadbirlarning tashkil etilishi Ramazon oyining mazmun mohiyatida mujassam bo'lgan odamiylik, inson sha'nini ulug'lash, yaxshilik va mehr-saxovat, tinch va osoyishta hayotni qadrlash, mehr-oqibat, o'zaro hurmat muhitini mustahkamlash kabi ezgu fazilatlarni o'zida namoyon etadi. Beruniy tumani maktabgacha va maktab ta'limi bo'limiga qarashli 58-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida hayot go'zali, yashash uchun 1001 sabab mavzusida maktab psixologlari uchun navbatdagi doimiy harakatdagi seminar bo'lib o'tdi. Dasturimizni ayni shu lavha orqali davom ettiramiz. Mana bizning maktabimizda bunaga hayot go'zali, yashash uchun 1001 sabab nomli seminar o'tkazilayotir. Sizlarning ishtirokingizda Albatta bu hayot haqiqatan ham go'zal. Buni 1001 sabab emas, bundan ham ko'p sabablar topsak bo'ladi hayotdan. Seminarni maktab direktori o'z so'zi bilan ochib berdi. Beruniy tumani maktabgacha va maktab ta'limi bo'limi bolalarni ijtimoiy psixologik qo'llab-quvvatlash va inklyuziv ta'lim shobasi psixolog metodisti Hayot go'zal yashash uchun 1001 sabab mavzusida umumta'lim muassasalarida o'tkaziladigan aksiyaga start berilganligi va aksiyaning ishlanmasi bilan tanishtirib o'tdi.
Mana 58-nji maktabga keldik, ko'rdik. Eshikdan kirib kelgandan mana shu maktabda psixologik xizmat faoliyati bor ekanligini ko'ryapsizlar. Mana shu burchaklardan, maktabning bezalishidan, mana shu bugungi kundagi rejalashtirgan hayot uchun ming bir sabab aksiyasi uchun start berildi. Seminarda trener psixologlar tomonidan 1-4 sınıf o'quvchilari bilan o'tkaziladigan zehrli so'zlar, 5-8 sınıf o'quvchilari bilan o'tkaziladigan bullying, 9-11 sınıf o'quvchilari bilan o'tkaziladigan o'ziga ishongan holda muloqot qilish kabi psixologik treninglar, shuningdek pedagoglar bilan har qanday vaziyatlarda pozitiv fikrlashni saqlab qolish, ko'nikmalarini shakllantirish maqsadida pozitiv fikrlash treningi, o'quvchilarda oilaga hurmat bilan munosabatda bo'lish, ota-onalari va qarindoshlariga nisbatan mehr va muhabbat hissini tarbiyalash maqsadida o'quvchi va ularning ota-onalari ishtirokida olib boriladigan oiladagi munosabatlar psixologik trening o'tkazildi. Haftada berilgan pozitiv fikrlash, tanqidiy fikrlash degan mashg'ulotlarimizning ichidan men hozirda sizlarning ijtimoiy emotsional holatingizni aniqlash uchun qaratilgan emotsiyalar so'qmog'i degan treningni oldim. Bulardan asosiy maqsad ota-ona va farzand o'rtasidagi yuzaga kelishi mumkin bo'lgan salbiy munosabatlarning oldini olish va ularni bartaraf etish, ta'lim muassasalari xodimlari va o'quvchilarda erkin kreativ fikrlashni yanada rivojlantirish, o'quvchilar orasida zo'ravonlik, jinoyatchilik singari salbiy illatlarga qarshi kuchli immunitetni shakllantirishdan iboratdir. Bobo dehqon Mirishkor fermerlarining erta bahor kech kuzda qilgan mehnatlari evaziga bozor rastalari turli oziq-ovqat mahsulotlari bilan to'la. Xalqimiz dasturxoni esa to'kin sochin. Sifatli vitaminlarga boy har qanday oziq-ovqat mahsulotlarini yetishtirishda esa o'simliklar karantini va himoyasi agentligining o'rni ahamiyatlidir. O'simliklar karantini va himoyasi agentligi tomonidan e'lon qilingan 2024 yil 12 martdan 21 aprelgacha boshoqli don ekinlarining zang kasalliklari, begona o'tlar va zararkunandalar tarqalishining oldini olish maqsadida dolzarb 40 kunlik boshoqli don ekinlarini asrash tadbiri va 27 martdan 26 aprelgacha zararkunandalarga qarshi dolzarb 30 kunlik tadbiri doirasida Qoraqalpog'iston Respublikasi o'simliklar karantini va himoyasi agentligi Beruniy tumani bo'limi tomonidan Beruniy tumanida seminar o'tkazildi. Hozirgi kunda O'zbekiston bo'yicha archa unsimon qurtlar kurash dolzarb 15 kunlik e'lon qilingan. Bundan maqsad manzarasi uchun ekilgan archa daraxtlarida hozirgi oxirgi vaqtlarda archa unsimon qurti zararkunandasi ko'payish hollari hamma joyda uchrab turibdi. Bunga qarshi kurashda asosan ta'sir etuvchi moddasida moylar bo'lgan dorilar tavsiya qilinadi. Seminarda agentlikning Beruniy tumani bo'limi inspektorlari, biolaboratoriya rahbarlari, mevali bog' rahbarlari, tomorqa egalari qatnashdilar. Bizning o'simliklarni himoya qilish biolaboratoriyasi Shabbaz hozirgi kunda 2024 yil uchun biomahsulotlarni ishlab chiqyapmiz. Biomahsulotlarimiz oltin ko'z, trixogramma, brakon, shularda ishlab, fermerlar bilan shartnoma tuzib, bog' bilan shartnoma tuzib, tomorqalar bilan xizmat ko'rsatyapmiz. O'tkazilayotgan bu kabi tadbirlar o'simliklarda uchraydigan xavfli kasalliklarning oldini olishda alohida ahamiyatga ega. Fuqaro muhofazasi kuni doirasida Xorazm viloyatining Urganch, Gurlan va Bog'ot tumanlarida joylashgan maktablarda tadbirlar tashkil qilindi. 2024 yilning 15 mart sanasidan 15 aprel kunigacha viloyatda o'tkazilayotgan favqulodda vaziyatlardan muhofaza qilish va fuqaro muhofazasi oyligi doirasida ta'lim muassasalarida, xususan Urganch, Gurlan va Bog'ot tumanlaridagi umumta'lim maktablarida fuqaro muhofazasi kuni tadbirlari bo'lib o'tdi. Unda favqulodda vaziyatlar boshqarmasi mas'ullari tomonidan o'quvchilarga favqulodda vaziyatlar turlari, kelib chiqish sabablari hamda bunday vaziyatlarda to'g'ri harakatlanish qoidalari xususida batafsil ma'lumot berilib, o'zlashtirilgan bilim ko'nikmalar amaliy mashg'ulotlar davomida mustahkamlandi. Bunda ishtirokchilarga favqulodda vaziyat kuzatilganda o'zlari va atrofidagilar hayotini saqlash, xavfsiz hududga evakuatsiya qilinishlari hamda jabrlanuvchilarga birlamchi tibbiy yordam ko'rsatish tartibi ko'rsatib berildi. Shuningdek, ushbu tadbirlar davomida o'qituvchi va o'quvchilarga favqulodda vaziyatlardan muhofaza qilish va fuqaro muhofazasi oyligini o'tkazishdan ko'zlangan maqsad hamda uning mazmun-mohiyati tushuntirilib, bunda har bir fuqaro o'z ogohligi va xavfsizlik qoidalariga to'liq amal qilishi bilan faol ishtirok qilishi lozim.
lozimligi so'raldi. O'quvchilar uchun tashkillashtirilgan ko'rgazmali tadbirda esa qutqaruvchilar tomonidan o't o'chirish va boshqa turdagi favqulodda vaziyatlarni bartaraf qilishda foydalaniladigan asbob-uskunalar tanishtirilib, ularni qo'llash usullari o'rgatildi. Bahor mavsumida ro'y berishi mumkin bo'lgan favqulodda vaziyatlarning oldini olish va bunday vaziyatlarda to'g'ri harakat qilish bo'yicha olib borilayotgan targ'ibot va tashviqot ishlari viloyatning barcha hududlari bo'ylab davom etadi. To'rtko'l tumanida suv resurslaridan samarali foydalanish bo'yicha ko'rgazmali seminar bo'lib o'tdi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2024-yil 5-yanvardagi quyi bo'g'indagi suv resurslarini boshqarish tizimini takomillashtirish hamda suv resurslaridan foydalanish samaradorligini oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorining mazmun-mohiyatini suv iste'molchilariga tushuntirish maqsadida To'rtko'l tumani O'zbekiston ovul fuqarolar yig'ini hududidagi Dilshod Xo'ja Dingli fermer xo'jaligida ko'rgazmali seminar o'tkazildi. Seminarda O'zbekiston Respublikasi Suv xo'jaligi vazirligining mas'ul xodimlari, Qoraqalpog'iston Respublikasi Suv xo'jaligi vazirligining bosh mutaxassisi mazkur qaror asosida suv resurslaridan foydalanish bo'yicha yangiliklar haqida suv iste'molchilariga tushuntirib o'tdilar. Seminarda yangi onlayn suvkredit.uz platformasi hamda Qoraqalpog'istonlik fermerlarga suv tejovchi texnologiyalarni joriy qilishdagi yaratilayotgan imkoniyatlar ham aytib o'tildi. Shu bilan birgalikda bugungi kunda tumandagi ko'pgina fermer xo'jaliklari dalalariga yomg'irlatib va tomchilatib sug'orish uskunalar o'rnatib kelayotgan Omad Start vakillari ham so'zga chiqib, suv tejovchi uskunalar natijasi borasida tushuncha berdi. Nuroniylarning ibratli hayot yo'li, ularning nasihatlari umrimiz davomida nafaqat o'zimizga, balki bizlardan keyingi avlodga ham eng kerakli dasturul amaldir. Sharq xalqlarida keksalarni hurmat qilish, ularga izzat-ikrom ko'rsatish qadriyat hisoblanadi. Shu sabab bugungi kunda nuroniylarning mehnat tajribasini o'rganish, nasihatlarga amal qilish, yosh avlod vakillariga o'rgatish maqsadida hududlarda 3 avlod uchrashuvlari bo'lib o'tmoqda. Ming marta shukrona qilishimiz juda ham zarur. Mana yoshlarimizni haqiqatan mana otaxonlarimiz o'tiribdi, onaxonlarimiz o'tiribdi. Mana shu otaxonlarimizdan, onaxonlarimizdan mana shu tadbir tashkilotchilarga men rahmatlar aytaman. Hamma narsa sog'salomat bo'linglar. Beruniy tumani 6-son bolalar musiqa va san'at maktabida o'tkazilgan 3 avlod uchrashuvida Qoraqalpog'iston Respublikasi Nuroniy jamoat fondi vakillari ishtirok etib, faol nuroniylar ayniqsa mahallalarda yoshlar tarbiyasi va ma'naviyati bilan shug'ullanishda o'rnak bo'lgan nuroniylar taqdirlandi. Malika yo'ldosh va marhamatimizning barcha insonlaridan ularni ham taklif etamiz Malika opamizni. O'z mahallasi va ko'chasida yoshlarga o'rnak bo'lgan yosh avlod vakillari ham Nuroniy jamg'armasi tomonidan munosib taqdirlandi. Tadbir davomida so'zga chiqqan Beruniy tumani hokimining o'rinbosari bunday uchrashuvlar yoshlarimizning kelajagiga ijobiy ta'sir qilishiga ishonch bildirdi. Tadbir musiqali chiqishlar bilan yanada fayzli o'tdi. To'rtko'l tumani favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari tomonidan tumandagi Oqboshli ovul fuqarolar yig'ini hududida joylashgan 13-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida 15 mart kunidan 15 aprel kuniga qadar favqulodda vaziyatlardan muhofaza qilish va fuqaro muhofazasi oyligi doirasida profilaktika tadbirlari o'tkazilmoqda. Yong'in bir zumda shiddat bilan ro'y beradigan va tez tarqaladigan yonish jarayoni moddiy boyliklarni yo'qotadi va inson hayoti uchun xavf soladi. Tuman hududida shu kabi ko'ngilsiz vaziyatlarning kelib chiqishi, insonlar hayotiga xavf solishi hamda sodir bo'lishi mumkin bo'lgan turli xildagi favqulodda vaziyatlarning oldini olish uchun soha xodimlari tomonidan profilaktik tadbirlar o'tkazildi. Amaliy tarzda o'tkazilgan ushbu jarayonda o't o'chirish xodimlari, ta'lim muassasasida faoliyat yurituvchi o'qituvchi, o'quvchi, ishchi xodimlar, elektr uskunalari va isitish asboblaridan to'g'ri foydalanish haqida tushunchalar berib o'tishdi. Maktab hududida yong'in sodir bo'lgan paytda birinchi navbatda bajariladigan ishlarni amaliy tarzda sinovdan o'tkazishdi. Shuningdek, qanday yo'l qo'llash kerakligi, tez tibbiy yordam qay tarzda ko'rsatilishi hamda qutqaruv chaqirig'i haqida ma'lumotlar berildi. Ushbu amaliy mashg'ulotlarni o'tkazishdan asosiy maqsad favqulodda vaziyatlarda sodir bo'lishi mumkin bo'lgan ko'ngilsiz hodisalarning oldini olish hamda fuqaro muhofazasini ta'minlash borasida amalga oshirilayotgan ishlar samaradorligini oshirish, mavsum davomida aholi xavfsizligini ta'minlashdan iboratdir.
To'rtko'l tumani 1-son kasb hunar maktabida sog'lom hayot uchun 5000 qadam shiori ostida yurish marafoni bo'lib o'tdi. Dasturimizda endi shu mavzuda davom ettiramiz. Buyuk olim Gippokrat ta'kidlashicha, gimnastika, jismoniy mashqlar, piyoda yurish mehnat qobiliyatini va salomatligini saqlab qolmoqchi bo'lgan, chinakam va shodon hayot kechirishni xohlagan har bir odamning kundalik turmushidan o'rin olmog'i lozim. Sog'lom turmush tarziga erishishning asosiy yo'llaridan biri jismoniy harakatdir. Jamiyatimizda sog'lom turmush tarzini qaror toptirish uchun bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. 1 2 3 4 Kolumuz am yukarıda 1 2 3 4 Tumanda tashkil etilgan sog'lom hayot uchun 5000 qadam marafonida kasb hunar maktabining o'qituvchi va o'quvchilari ishtirok qildilar. Kunni badan tarbiya bilan boshlagan o'qituvchi va o'quvchi yoshlar salomatliklarini yanada mustahkamlab 5000 qadam aksiyasida faol ishtirok etishdi. Bu kabi amalga oshirilayotgan ishlar tumanning boshqa hududlarida ham davom etmoqda. Xalqimizda ko'chat ek, bog' yarat degan naql bor. Davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan joylarda yashil o'simliklarni ko'paytirish maqsadida yashil makon umummilliy loyihasi doirasida tadbirlar tashkil etilmoqda. Mavzuni To'rtko'l tumani misolida davom ettiramiz. Ekologiya musaffoligini asrash, undagi o'simlik va hayvonot olamini muhofaza qilish uchun barcha fuqarolar mas'uldirlar. Davlatimiz rahbarining topshirig'iga binoan To'rtko'l tumanidagi mahalla va ovullarda hamda bir qancha tashkilot va korxonalarda bir qator ishlar olib borilmoqda. Manzilli reja asosida tumanda bir kunda o'rtacha 10615 tup mevali va manzarali ko'chatlar, asosan yapon sapurasi, katalpa, shumtol, qayrag'och, ayland, gledichiya, tut, uzum, jida va boshqa shu kabi o'simliklar va 1694 ta qalamchalar ekilgan. Tumanda joylashgan Navoiy mahallasi hududida hamda 1-son kasb hunar maktabi hududida bog' yaratish ishlari olib borilib, bir qancha ko'chatlar ekildi. Bugungi kunda Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida ham yashil makon aksiyasi davom etmoqda. Xususan prezidentimizning kecha o'tkazgan selektorida yashil makon aksiyasini aynan yoqilg'i quyish shoxobchalari, aholi zich joylashgan joylarda va xususan ishlab chiqarish korxonalari ko'p joylashgan joylarda yashil makon aksiyasini jadallashtirish, ya'ni ko'chatlarni ko'proq ekishni, demak, aynan aytib o'tdilar. Bu xususda bizlar ham, demak, o'z hissamizni qo'shib kelmoqdamiz. Demak, masalan, bu daraxtlar bizga eng asosiy muhim funksiyalardan biri kislorod ishlab chiqarish funksiyasi bizda hayotimizda aynan nafas olish jarayonimizda muhim ekanligini, oddiygina avtomobillarni aynan kislorod ishtirokida yonib, ularni, demak, havoni qanchalik darajada ifloslanishini, demak, ko'rib chiqishimiz mumkin. Bitta avtomobil 1-5 minut davomida 5ta archaning 5 kunlik ishlab chiqaradigan kislorodini sarflashini aytib o'tishimiz mumkin. Bizning sog'lom o'sishimiz, farzandlarimizning sog'lom bo'lib hayot kechirishlari va kelajakda parnik effektining hosil bo'lmasligi uchun obodonlashtirish ishlarini jadallashtirishni ko'zda tutmoqdamiz. Unda o'quvchi yoshlar faol ishtirok etib, tabiatni asrashga o'zlarining katta hissalarini qo'shishdi. Mana bugungi kunda yurtimizning barcha viloyatlarida, shaharlarida yashil makon aksiyasi davom qilyapti. Va shu singari bizni To'rtko'l ko'p tarmoqli texnikumimizda ham bu loyiha amalga oshirilyapti. Bu loyiha jarayonida biz barcha pedagoglar, o'qituvchilar, o'quvchilar faol qatnashyapmiz. Bu jarayonda biz 50 tup gul va 150 tup turli xil daraxt va manzarali ko'chatlarni ekyapmiz. Joylarda o'tkazilayotgan bu kabi tadbirlar tabiatni muhofaza qilish va yashash hududimizning obod bo'lishiga zamin yaratadi. Kuni kecha To'rtko'l tumanida istiqomat qiluvchi aholi o'rtasida ertalabki badan tarbiya mashg'ulotlari o'tkazildi. Hozir shu haqda. Barcha ham malakali sportchi bo'lishi, musobaqalarda qatnashib mukofotlar olishi shart emas. Lekin inson muntazam ravishda o'z imkoniyatidan kelib chiqib, sport bilan shug'ullanishi, jismoniy chiniqishi koni foyda. Har kuni bajarish imkoniyati bo'lgan 15-20 daqiqalik ertalabki badan tarbiya mashg'ulotlari, 40-60 daqiqa davomida ochiq havoda piyoda yurish, tungi uyqudan oldin 20-30 daqiqalik sayr qilish ham albatta bunday istaklarni ro'yobga chiqaradi.
aholi salomatligini ta'minlash va ular o'rtasida sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish maqsadida tashkillashtirilgan badan tarbiya mashg'ulotida yosh o'qari birdek ishtirok etib, o'z sog'ligiga befarq emasliklarini yana bir bor isbotladilar. Ular bir qator jismoniy va foydali mashqlar bilan shug'ullanibgina qolmasdan, ertalabdan tanani chiniqtirish uchun yugurishni ham kanda qilishmadi. Haftanoma dasturi orqali sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz aynan mana shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.